Mana pasatkamiz boshlandi. Pasatkamiz boshlandi aziz vatandoshlar. Bugun 6 fevral 2023 yil. Mana bu avtotrans avtobuslarda xudo xolasa yo'lga chiqamiz. Inshaalloh 2,5 sutkada shu yerda bo'lamiz. Kimda-kim bilet biroq qilmoqchi bo'lsa, mana shu ekrandagi nomerlarga qo'ng'iroq qilib joy biroq qilaverasizlar. Davlat reyslari, xudo xolasa. Kim? Moskva boradimi, Piter boradimi? Mana shu raqamlarga telefon qilamiz. Qanday ekan, avtobus yoqdimi? Yaxshi ekanmi? Mana bu mana YouTube'dagi podpischiklarimizga aytib qo'yinglar qanaqaligini. Yolg'on emas ekanmi? Yo'q. Ha, mana tualet. Hammasi. Mana aka tualet, endi pastga tualet. Maska? Mana Tojikistonlik aka xonimiz mana keldilar. Patyuzat qilamiz. O'sha tualet o'sha. Endi past tualet aka. Mana zaryad qiladigan joyimiz mana. Bo'ladimi? Mana. Bo'ladi. Bu yerda yo'q zaryad. Bor, bor aka. Mana, bu nima?